Sizga aziz do'stlar. Sardori polvon omadlarini bersin. Somonni ochib qo'ying. Hali somonni ochib qo'ying, chiroyli kelyapti. Hali Ikrom polvon Hamon Ismoilov keldi yuqori marramizga. Omon bo'lsin. Katta Qo'shqar Ikrom polvon yuqori marramizga tashladi. 11-marra solimlari boras bir pastaki. Qaytasiz bir gilam bilan ko'tkarimiz davom etyapti. Abubakirni legendasi. Bag'dod Abu Bakr akamizning legenda nomdostari bilan Ikrom polvon, aziz do'stlar, Katta Qashqar Ikrom polvon tashladi yuqori marramizga. Abu Bakr akamizning legenda nomdostari bilan Ikrom polvon tashlagan omadlarini bersin.